Paloqlarimiz shirindan shakar, nozik belli, 60 ga 90 qizlari uchun bu обзор imiz. Hurmatli, o'zidan ledi madamni yasagan qizlarimiz, ya'ni kim подростковый, o'rta yoshli, institutda, kollejda, universitetda o'qiydigan qizlarim uchun bu обзор. Judayam sizlar uchun необычный европейский ko'ylaklarimizni обзор ini ko'rsataman. Narxlari ham juda juda ajoyib, arzon, qimmat emas. Eng главный si, siz kiyadigan narsa. Hamma подростковый qizlarimiz shunaqa narsalarni qidirishadi. Albatta, buni ustida setkalari bor, to'rlari bor, yenglari boridan ham bor. Вешалка dan tortib modeligacha judayam nozik, nuqol narsa. Вообще chiroyli. Mana bunaqa двойка li qilib kiysanglar ham подбор qilib berishadi. Razmerlar bor. Hurmatli Kiari do'konimizni muxlislari, sizlarga bu yerda nafaqat 7 yoshdan 100 yoshgacha bo'lgan, 70 yoshgacha bo'lgan qizlarimizga hamma narsa topsa bo'ladi. Bizni подростковый qizlarimizni ham unutganimiz yo'q. Yosh kattalarimizni ham unutmadik. Do'konimiz adresimiz har doimgidek o'sha Sergeli moshina bozori bilan Sergeli hokimiyatni o'rtasida, jizbizni oldida. Orientirimiz juda ham oson topib kelish. Kelasiz, tepasiga Kiari deb yozib qo'yilgan jizbizni yonidagi do'konga. Shunda kirasiz, sumka bormi, подростковый qizlarimizgami, kelinchaklarimizgami, офисный qizlarimizgami, hokimiyatda ishlaydigan, министерство da ishlaydigan такой opachalarimizga xohlasanglar клатч deysizlar, oyoq kiyim deysizlar, обувь deysizlar, yubka, kofta, нижний белье, кроссовный, спортивный, любой modeldan topsanglar bo'ladi. Выбор juda ham ko'p, do'kon juda ham katta. Kelib maza qilib shopping qilib ketsanglar bo'ladi. Har doimgidek xizmatingizda Do'xtar Pari bo'ldi. Sizlarni juda ham yaxshi ko'ramiz. Va tagiga telefon nomerlarini qoldirib ketamiz. Nimadir yoqqan bo'lsa, alo desangiz, доставка xizmatlarimiz ham 24 soat ishlaydi. Ha, aytgancha, 9 dan 10 gacha do'konimiz sizlar uchun har doim eshigi ochiq. Hammanglarni yaxshi ko'raman. Bu do'konda dam olish kuni yo'q, har kuni ishlaydi.